Vau! Endi aniq bu yerdan sizni hech kim topolmaydi. Endi aniq 10 tadan kam kill qilmaysiz. Hammaga salom, sizlar bilan har doimgidek Vorix PUBG. Bugun biz баг va лайфхак larni tekshiramiz. Xo'sh, birinchi баг mana shu binoni zinasiga chiqamiz. Xo'p, chiqib ham oldik. Chiqib olgandan keyin mana shu uchiga yaxshilab tiralib o'tira olish kerak va o'tirib birinchi лес iga o'tib, keyin odamni любой chasiga otib tashlaymiz. Xo'sh, bu лайфхак bizda o'xshadi. Tum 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 tum. Xo'sh, ikkinchi баг. Qani boshladik. O, ana chiqib qoldik va tushib ketib qoldim. Xo'p, qaytadan urinib ko'ramiz. Vo, voy, yana tushib ketib qoldim. Namuncha bu. Uch, uch, uch. Ana, va nihoyat chiqdik. Endi sizni bu yerda aniq hech kim ko'rmaydi. Yana keyin odamni любой chasiga bemalol otib tashlab olasizlar. Hammaga xayr, keyingi videoda sizlarni kutib qolaman.